Dastur bosh homiysi Donna. Donna saryog'i. Dasturxoningiz uchun munosib tanlov. Homi Toffi iris konfetlari. Kayfiyatingiz garovdir. Dastur hamkori ŞB studiyasi. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. NTT oilaviy telekanalida choy ustida Akman Mirzo bilan. Dasturimiz mehmoni professional huquqshunos va havaskor aktyor Otabek Mahkamov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dasturimizga xush kelibsiz. Shu vaqt bo'ling. Xursandmiz ajratgan vaqtingiz uchun. Choy ichingiz. Biz ham xursandmiz. Va homiylarimiz shirinliklarga iste'mol qiling. Stol ustidagi har bitta narsaga alohida e'tibor berayotganligingiz aniq. Bu narsalar bejizga emas. Bu o'yinchoq bo'laklari va dasturimiz so'ngigacha mana shu o'yinchoq bo'laklaridan o'zingizni kelajakdagi bir hayolingizdagi uy bordir-a? Imorat, o'zingiz istiqomat qiladigan kelajakdagi bir uy, orzu havas. Arxitekturaga ham qiziqishingiz bormi? Yo'q. Qiziqishingiz garchi bo'lmasa-da, dasturimiz so'ngigacha mana shu bo'lakchalardan bir uycha qurishingiz kerak. Bu sizga. Va dasturimiz so'ngida shu uycha bo'lish kerak. Tushunarli. Va sizga ta'rif berayotgan paytda havaskor aktyor deganim og'ir botmadimi? Nega? Chunki professional emas aynan havaskor deganingiz, menimcha siz aynan diplom nuqtai nazaridan gapirgandirsiz, chunki men haqiqatan ham aktyorlikni o'qimaganman. Chunki bu borada kichkinagina bir fikrim bor. Yaqinda Alen Delonni ajoyib bir intervyusini ko'rdim. Pozner ko'rsatuvida. Xuddi shu savolni Pozner faqatgina buyuk rejissyor, buyuk aktyor Fransiyani, demak, kinematografiyasini tirik afsonasi Alen Delonga berdi. U shunda javob berdi. Men nafaqatgina aktyorlikka, balki umuman oliy ma'lumotim yo'q. Men 8-sinf tugatganman xolos. Shunda Pozner so'radi undan, "Qana qilib siz butun dunyo tanigan shunaqa bir iqtidorli aktyor bo'ldingiz?" deganda, u javob berdi, "Mana bir yaqin qadrdonim bor edi. U paytda u ham juda umuman mashhur emas edi. Hozirda u mashhur ashulachi, jahon tanigan kinoaktrisa Bridget Bardot." U shunda degan ekan, "Alen, agar haqiqiy dunyo tanidigan aktyor bo'lmoqchi bo'lsang, hech qachon rol o'ynamagin. Yashagin" degan. O'sha kinoning ichida yashagin degan. Shuning uchun men ham ozmi, ko'pmi o'sha qaysi rollarda ijro etayotgan bo'lsam, rol o'ynamaslikka harakat qilaman, balki yashashga harakat qilaman. Va ko'p professional kino ijodkorlari tomonidan kinoimiz nimaga kinoda rivojlanish uni u qadar emas yoki bo'lmasa kino kamchiliklari haqida gap ketganda, endi kinoda kinoga aloqasi yo'q bo'lgan odamlar ko'payib ketdi. Va ko'pchilik sizni hatto nomingizni tilga olib ham gapirdi. Huquqshunoslar kinoda o'ynayapti, qanaqa kino kutishi mumkin degan gaplar, bunaqa gaplar qanaqa ta'sir qilyapti? Bilasizmi, shu kinoni orqaga ketishiga sizni sabab chiqib ko'rsatishyapti. Birinchidan, kim shuna qilib sabab chiqirib ko'rsatayotgan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasining fuqarolarni murojaat qilish to'g'risidagi qonunini 16-moddasiga ko'ra, o'zini albatta shaxsini tasdiqlash shart. Bu borada yuristlarda bir yaxshi maqol bor. Demak, yomon sudyaga deydi, mantiyasi xalaqit qiladi deydi. Shunga bu yerda sabab qidirib birorta odamni deylik sabab chiqarish juda ham oson. Deylik, shu misol uchun mana huquqshunoslar o'ynaydimi kinoda, yoki doktorlar o'ynaydimi, yoki boshqa kasb ustalari kinoda o'ynaydimi, uni farqi yo'q. Demak, agarda o'sha deylik rejissyor yoki o'sha aktyor o'sha huquqshunosi yoki o'sha doktori demak professional emas, ular kinoda o'ynamaslik kerak deb o'ylasa, demak ularni kinosida biz hech qachon o'ynamaymiz. Nima uchun? Chunki bizni taklif qilish u majburiy emas. Taklif qilishsa boramiz. Darvozasida yotib olmaymiz. Shunga bu menimcha faqat sabab. Endi bitta shifokor bir marta adashsa bitta odam zarar ko'rishi mumkin. To'g'ri. Bitta huquqshunos bir marta adashsa ham bitta odam zarar ko'rishi mumkin. Bor, ya'ni ikkita odam zarar ko'radi. Lekin bitta ijodkor adashsa
Qanchadan qancha odam zarar ko'radi. To'g'ri. Endi shu borada menimcha siz ham buni tarafdori bo'lsangiz kerak. Hamma o'zini mutaxassisligi bo'yicha ishini qilgani ma'qul emasmi? Bilasizmi, aktyorlik, aktyorlik bu shunaqa bir kasbki, unga o'qish shart emas. Nima uchun? Chunki dunyoda aniq fanlar bor-da. Osha aniq fanlardan biri bu men eng yaxshi ko'rgan fanim statistika. Chunki kamroq gap, kamroq so'z va ko'proq faqat raqamlar bo'lganda, ya'ni insonlarni ijtimoiy osha fikriga qarab bo'lgan deylik ma'lumotlarga men ko'proq ishonaman. O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutini unda u bor institut. Bilasizmi? Lekin osha institutni institut tugatgan aktyorlar ko'pchiligi hatto tirik kamerani ham ko'rishmagan. Va shunaqa aktyorlar, shunaqa talabalar va shu institutni bitirgan insonlar menga ko'plab xatlar yozishadi. Ko'chada ko'rib qolganda, mana yaqin bir o'rtog'imiz Ulug'bek Qodirov bilan sayr qilib yurdik-da, aylanib, shunaqa ba'zida bo'lib turadi. Yonimizga bir 20 ta, bir 30 ta o'sha institut tugatgan bola kelishdi. Qatdan ko'rishdi, qatdan bilishdi bilmadim. Okalar yaxshimisizlar? Bizi şu aktyorlikni tugatganmiz, bizi professional aktyormiz, diplomimiz bor. Lekin haligacha bitta ham kinoda o'ynamaganmiz. Bizga maslahat berib yuboringlar deyishdi. Shunda qarasam Ulug'bek jim turibdi. Gapir bu narsa dedim. Sen gapir ki, men gapiraman dedi. Xo'p. Men aytdim, siz institut tugatganingizdan keyin harakat qilib ko'rdingizmi? Birorta kastinglarga borib qatnashishga yoki o'zingizdan birorta intilish bo'ldimi? Yo'q dedi. Nimaga desam, mani chaqirish kerak-ku deydi. Ha, tushunarli. Demak, shu yaqin, ya'ni 100 yil ichida siz demak kamerani qanday ko'rmagan bo'lsangiz, yana ko'rmaysiz dedim. Tushunarli. Otabek, shunga men nima demoqchiman? Har bir insonda harakat bo'lishi kerak. Bu birinchidan. Butun dunyo bo'yicha Gollivud aktyorlari, Yevropa hamda dunyo kinematografiyasida 95% aktyorlar aktyorlik diplomiga, mutaxassisligiga ega emas. Brad Pitt ham, Jon Travolta ham, Johnny Depp ham. Chunki aktyorlik u xudodan, u yoki bor yoki yo'q. Ammo rejissyorlikka bu yerda faqatgina talantni o'zi juda kamlik qiladi. Chunki bu yerda nafaqatgina amaliy, balkim nazariy, balkim tajriba bilan bog'liq bo'lgan juda ham katta masalalar turibdi. Shunga aktyorlik esa o'sha bundan oldin Alen Delon bilan Bridget Bardoni gapi. Demak, kinoga qadam qo'yildi. Hozirgi gapingizdan kelib chiqadigan bo'lsak, mabodo kelajakda rejissuraga ham qo'l urish. Agarda rejissuraga o'qisam. Nimangizni ma'qul ko'rishdi rejissorlar? Nimangiz ularni jalb qildiki yoki bo'lmasa nimangiz ularga ma'qul keldiki yoki nimangiz ularga yoqdiki? Rejissorlar sizni filmga taklif qilishgan va qilishmoqda. Menimcha bu savolni ko'proq aynan o'sha rejissorlarga berish kerak. Chunki takliflarni aynan taklif bo'lgan paytda siz o'zingizga bergansiz bu savolni va javobini ham bilasizmi? Yo'q. Chunki ba'zida shunaqa bo'ladiki, inson kasb tanlaydi. Men yuridik kasb tanlaganman, lekin aktyorlik kasbini o'zimdan tanlagan. Shunga men bu savol bilan o'zimga qiynamaganman. Lekin agarda tahlil qilib o'ylab ko'rsa, buni yana shu statistika nuqtai nazaridan birinchi kinodagi shu 10 ta rolimgacha bo'lgan rollar faqatgina yuridik rollar bo'lgan. Advokatlar, prokurorlar, sudyalar bo'lgan. Shu demak qatta demak shu tipaj bo'ladigan bo'lsa, deylik o'sha tergovchinimi yoki soliq inspektsiyasining xodimimi, hamisha otabekni chaqiringlar deyishardi. 10 ta rolimgacha. Keyin esa o'sha jodugar degan kinodan keyin o'tta nafaqatgina advokat, o'tta juda bir salbiy obrazdagi advokat, ya'ni odam o'ldirish maslahat beradigan advokatni rolini o'ynaganimdan keyin jiddiy rollar ketma-ketligi kattayib ketganki, 20 ta, 30 ta undan-da ko'p, xudoga shukr. Shunga shu kinodan keyin shu yuridik rollardan demak boshqa undan demak o'shidan tashqari boshqa rollarni ham taklif qilishni boshlashdi. Rollarni endi tanlaydigan payt keldimi? Bo'lgan. Chunki to'g'risini aytadigan bo'lsak, bir xil rollar endi to'g'ri rejissyorlar shunaqa ko'ra bilmoqda. Sizning bir ko'rinishingizdan, kasbingizdan, mahoratingizdan ko'payib ketdi bir xil rollar. Endi bilasizmi, rol bir xil bo'lmaydi. U insonga bo'lgan munosabat bir xil bo'lishi mumkin.
Çünkü mesela için her bir uzunma rolümde mesela için ham nasıl itibar veremem. Kimden başlayıp diyelim ki o şey karakter geçe, o şey karakter geçe. Ve o şey uzun yakın bir kadrodan ortağlarım var, ustazlarım var. Ulanın maslahatı ikili şehir etkilemem bu arada. Cüdeyem yakışık oramen tanqıttı. Konstruktif tanqıttı. Bence bugün o şey ve o şey tanqıt kuvvetken adamıya karab, o şey demek tanqıttı hemen kabul kuvvetmen. Bence en kızıqarlı tamamen üstündeki o şey senaryini okuyen payetimde oşka bundan aldın şu rolge okşayan bugün rol bosa bundan nima farkı bo'ladi. Albatta şu narsada şu farkını topib deylik boshqacharoq rol ijro etishga harakat qilaman. Endi ba'zida shuni qo'yib qoladiki 2-3 ta kinoda faqat sudya roli. Bu yerda xoh o'zgartiring, xoh o'zgartirmang, demak personaj bitta. Qarang. Bollywoodda shunday filmlar bor. Bollywoodda shunday filmlar bor. Juda ham bir jiddiy kasb hisoblanadigan, aytaylik, politsiya xodimi. Juda bir quvnoq odam politsiya xodimi bo'lishi mumkin. Bollywoodda yana shunday filmlar bor. Aytaylik, advokat. Juda ham bir quvnoq advokat. Lekin bo'lgan. Biz hozir bizni o'zbek filmlarida o'sha ularni birinchi adashgani advokat yoki bo'lmasa boshqona xizmat xodimi Otabekni chaqiringlar degan o'zi o'sha maqsadidan o'zi bir adashish. O'sha bir xil bilasizmi, bu adashish bo'yicha men Arkadiy Raykinni bir hikoyasini esladim. Arkadiy Raykin kelib bir demek tikuv xonasiga kelib o'ziga pidjak kastim tiktiradi de. Bir haftadan keyin kelasiz dedi. Bir haftadan keyin kelib familiyasini aytsa, unga shu tayyor bo'lgan kastimni berishadi. Kiysa bir qo'li kalta emiş, o'n qo'li kalta emiş, chap qo'li uzunroq emiş. İçidagi shu astariga qarab bo'lmas ekan. Yoqasiga umuman bir qiyshiq qing'ir tikilgan. Kastimni formasi ham juda noto'g'ri ekan. Shunda Arkadiy Rakin janjal qilishni boshlaydi o'sha tikuvchi ayollar bilan. Nimaga bunaqa qildinglar, noto'g'ri qildinglar degan paytda o'sha tikuvchi ayol aytadiki, kechirasiz, bizda har bir tikuvchimiz shu kastimni har bir tomoniga, har xil joylariga javob beradi. Kimdir o'ng qo'liga, kimdir chap qo'liga. Shaxsan men tugmalarga javob beraman. Tugmalarga savollaringiz bormi dedi. Yo'q, tugmalarga savolim yo'q desa, unda o'sha qaysi joyini kim noto'g'ri tikkan bo'lsa, o'shalarga bor, janjaringiz qiling degan. Sizni gapingizni tushundim. Sizni gapingizni tushundim. Lekin rejissyorlarning xatosiga men javob bera olmayman. Lekin rejissyorlarning xatosi tanqidni ham, maqtovni ham to'g'ri. U jihatda eshitadigan siz. To'g'ri. Lekin rol ekan deb o'ynab ketaverish. Yo'q, mana oxirgi paytlari shunaqa bo'ldiki, bir 5 ta ssenariy taqdim qilishdim. Ulardan afsus, lekin rad javobini berishga to'g'ri keldi. Yosh yigitlar, yosh rejissyorlarida bittasi sal mashhurroq, bir tajribaliroq edi, lekin ularga rad javobini berishga to'g'ri keldi. Chunki aynan siz aytayotgan muammolar bilan duch kelib qolmasligi uchun. Uy bitdimi? Bitgani shumi? Yo'q. Hiç aniqlashtira olmayapman. Menga katta hashamatli uy kerak emas-da. Chunki menimcha buni bu bo'laklarni hammasini foydalanishingiz shart emas. Men ham shunday bo'layman. Yana qo'shnilarga ham uy qurishingiz mumkin bu bo'laklardan. Bilasizmi, O'zbekiston Respublikasi hamda jahon qonunchiligiga ko'ra hamma o'zini qilmishiga javob beradi. Shunga qo'shnilarim o'ziga o'zi uy quradi. Men esa o'zim. Aktyorlik qo'l keladimi huquqshunoslikda? Juda ham. Chunki yaxshi huquqshunos bo'lish uchun yaxshi aktyor bo'lish kerak. Undan to'g'ri foydalanish va kerakli o'sha uni taqqoslab ikkalasini o'rtasidagi bo'lgan o'xshash joylarni topib, ulardan to'g'ri foydalanish menimcha bu san'at. Chunki ikkala kasb ham psixologiya bilimini, odamlar bilan muloqot qilishi, shu narsalarni chuqur bilishni talab qiladi. Ham aktyorlik, ham huquqshunoslik. Bizni show biznes odamlari o'z huquqlarini qay darajada bilishadi? Bilasizmi, buni aynan shu biznes odamlaridan so'rash kerak. Ular qanchalik huquqlarini bilishadi, lekin ba'zida menga murojaat qilgan paytda hayron qolaman, shunaqalar bo'ladiki, juda ham chuqur o'z huquqlarini bilishadi va bu borada tinmay adabiyotlar o'qishadi. Men misol qilib, chunki bilasizmi, umumiy gap bu bir, lekin misol keltirganda bu tomoshabinlarimizga menimcha qiziqarliroq bo'ladi. Masalan, bu Tohir Sodiqov, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist.
Şu adam nafaqat kina huquqiy, demek boshqa adabiyotlarni ham yaxshi o'qiydi-yu, lekin shu huquqqa bo'lgan qiziqishi juda ham katta. Ba'zida gaplashib qolgan paytimizda men aytaman, Tohir aka, bu jinoyat kodeksini yoki fuqarolik kodeksini yoki ma'muriy kodeksini o'qishga qachon ulgurdingiz desam, bilasan, men qiziqqanman, shunga o'qib shu paytda shunaqa hayotiy masalalar bo'lganki, boshimga shunaqa kulpatlar, shunaqa bir muammolar tushgan paytda shu kitoblar menga yordam bergan deydilar-da. Nafaqatgina o'z huquqlarini yaxshi bilgan san'atkorlar va shou biznes vakillari, ya'ni huquqiy madaniyati yuqori darajada bo'lgan, balki o'z huquqlarini nafaqatgina bilmaydigan, balki bilishni ham xohlamaydiganlar ham bor. Bu narsa huquqiy nigilizm deyiladi. Uy esingizdan chiqmasin. Yo, uyni bitirish esingizdan chiqmasin. Dasturimiz ham asta-sekin nihoyalab bormoqda. Nimaga hamma bilan endi bu hasad qilyapti demang? Nimaga Otabek Mahkamov hamma bilan yaxshi? Hamma sizga xushmuomila. Ijodkorlar haqida gap ketmoqda. Hamma bilan sizni munosabatlaringiz iliq. Nima ular sizdan qo'rqadimi yoki ko'p ish tushadimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bu yerda gapni bilasizmi? Qo'rqitish bilan obro'yni usha bo'lmaydi. Bu yerda bir boshqa masala. Buni oldin men sizga aytib o'tganimdek, ham huquqshunoslikni, ham aktyorlikni shunaqa bir ajoyib tomoni borki, odamlar bilan xushmuomalada bo'lish, odam psixologiyasini bilish. Ba'zida mendan so'rashadi, san'at sizga nima berdi? Ko'p narsa berdi. Birinchi o'rinda menga muomala berdi. Oldinlari ko'chalarda yurgan paytimda tanishimni ko'rib qolsam, albatta salom berdim. Meni tanishimni ko'rib qolsa, u ham menga salom berdi. Hozirgi paytda odam tanimasam ham, lekin odam qarab turgan bo'lsa ko'chada, albatta salom beraman. Yoki yosh o'tgan odam ko'rsam, albatta salom beraman. Bu yerda ham hamma narsa odamning muomalasida, ochiq ko'ngilligida. Shunga bu yerda albatta mana kasbdoshlarimga, o'sha san'atkorlarga, o'sha ishlar tushgan paytda o'sha 100% ichida, balkim 50%ni menga ish tushgandir. Qolgan 50%ni menga ish tushmagan, lekin qanaqadir bir shaxsiy hurmati bor. Chunki hech qachon o'zim yordamimdan men hech kimni cheklantirmaganman. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ikkinchidan esa hammaga bir xil muomalada bo'lishga harakat qilaman, chunki Goethe yaxshi gap bo'lgan. Hammaga shunaqa munosabatda bo'lginki, o'zingga qanday muomalani va munosabatni xohlasang. Men shunga kasbdoshlarimga va atrofdagilarga aynan shunaqa munosabatda bo'lishga harakat qilaman. Dasturimiz davom etadi, hurmatli teletomoshabinlar. Huquqshunos va aktyor Otabek Mahkamov dasturimiz mehmonlari. Uy bitib qoldimi? Ha, bitishiga sal qoldi. Vaqt oz. Bitishiga sal qoldi. Va sizga blitz savollar. Uy to'g'risida blitz savollardan keyin aytib berishim kerakmi yoki hozirmi? 5 ta blitz savol beriladi sizga. Va blitz savolga javob berish asnosida ham uyni bitqizishingiz mumkin. 2 ta javob varianti menda. Xohlasiz ikkitadan birini tanlang. Xohlasiz ikkisini inkor qilib boshqa bir variantni aytishingiz mumkin. Aslo 2 variantni ko'rsatishingiz mumkin emas. Uy bitta. Ha, bitta. Bu uyga birozdan so'ng ta'rif beramiz. Sizga birinchi blitz savol. Qay biri mas'uliyatliroq? Aktyorlik, huquqshunoslik. Ikkalasining ham mas'uliyati juda ham katta. Lekin manda demak shu ikkala kasbdan oldin o'zimning bir boshqa ajoyib kasbim bo'lgan, haligacha o'sha kasbga demak men xizmat qilaman. Bu murabbiylik, o'qituvchilik. Ikkinchi blitz savol sizga. Qay birini mahoratliroq deb bilasiz? Ulug'bek Qodirov, Adiz Rajabov nisbatan. Ulug'bek Qodirov. Uy haqida ozgina ma'lumot berishingiz mumkin? Bu uy demak bo'lgan shu materialdan kirib chiqqan holda, hech qaysinisi xayf bo'lib qolib ketmasligi uchun baribir ishlatishga harakat qildim. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, demak bu yog'ida mana ko'proq xonalar, endi shu niyatim oilam juda ham katta bo'lsa, shunga ko'p farzandli bo'lsam, shunga demak pastda bunda kattaroq xonalar bo'lishga men harakat qilardim. Bu yerda esa tepada demak men shu narsani xohlaymanki, o'sha ertalablar uyg'ongan paytimda o'sha tepalikka, shu osmonga qarab qanaqadir bir pozitiv energetikani olishim. Chunki o'sha baland uylarda ko'p yashaganmizda yoshligimizda ham. Shunga shu narsani hamisha yaxshi ko'rardim, butun shaharni tomosha qilish, ayniqsa uyg'onayotgan paytda. Endi bunga birozdan so'ng 3-chi blitz savol sizga. O'ynagan deyarli barcha filmlaringizda sizga boshqa
professional dublaj aktyorları sizga ovoz berishadi. 70% holatlarda. Sizga mos ovoz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Behzod Muhammadkarimov ovozi yoki bo'lmasa aktyor Sanjar Sattorov ovozi. Behzod Muhammadkarimov. Sizga 4-chi blitz savol. Bu haqida ma'lumot berishingiz mumkin? Rasman odamda hayotida ba'zida shunaqa bo'ladiki, kamdan-kam lekin bor. Odam ham narsadan charchaydi. İşidan ham, oilasidan ham, ham narsadan. Shunaqa paytda depressiya holatidan chiqib ketish uchun ba'zida yolg'izlik ham yordam beradi. Shunda shu kichkinagina bir uchani qurib qo'ydimki, alohida qilib. O'sha depressiya holatida bo'lgan paytimda aynan shu uchida bo'lsam, chunki o'sha ba'zida o'sha yolg'izlik ta shunaqa bir fikrlar keladiki, ilhom ham keladiki, o'sha gavjin odamlarning ichida, shovqin ichida kelmagan fikrlar aynan shu tinchlikda keladi. Tushunarli. Aynan mana shu kichik uychangizda televizor bor, faras qiling. O'sha televizorni ikkita telekanalda ikkita film namoyish etilmoqda. Birida Gulchehra Eshonqulova, birida Dilnoz Kubayeva rol ijro etgan. Qay birini tomosha qilasiz? Bu 4-chi blitz savoli. Gulchehra Eshonqulova. 5-chi blitz savol sizga. Faras qiling. Fond forumni zo'r loyihalaridan biri MNTV taqdimot marosimi. MNTV 2013. Yilning eng yaxshi aktyori 2013-yilda. Ovoz berardingiz kimga? Bu menda variantlar yo'q. O'zingiz biror bir faqat bittagina variantni ko'rsatishingiz mumkin. Ulug'bek Qodirovga. Hurmatli teletomoshabinlar, dasturimizning ushbu soni asta-sekin nihoyasiga yetmoqda. Dasturimiz mehmoni huquqshunos va aktyor, yaqin do'stimiz Otabek Mahkamovga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'ling. Tashrifdan boshimiz osmonga yetdi va dasturimiz bosh homiysi Donna savdo belgisidan sariyog' va margarinlar va dasturimiz homiysi Toffi savdo belgisidan ushbu shirinliklar sizga sovg'a. Degan rahmat. Men shu ko'rsatuvni hamda NDT telekanalini ijodkorlarga hamda o'zim muxlislarimga shu narsani tilab qolardimki, bu Henry Ford degan gapim. Odam agar o'zini ustida ishlamasa, juda tez qarib ketadi. U 20 yoshda yoki 80 yoshda bo'lishdan qat'iy nazar. Lekin odam hamisha o'zini ustida ishlasa, ilmga intilsa, u hamisha yosh bo'lib qolib ketadi. Sizlar ham ijodkorlar hamda tomoshabinlarimiz hamisha yosh bo'lishsin. NTT telekanalidan uzoq ketib qolmang. Dastur bosh homiysi Donna. Donna sariyog'i. Dasturxoningiz uchun munosib tanlov. Xomi Toffi Iris konfetlari. Kayfiyatingiz garovdir. Dastur hamkori ShB studiyasi.